Bo'ldi. 3000 dollar pullaring bo'lsa qo'ng'iroq qilinglar. 2008 mana arzonroq so'ragan akalarimizga Kia Bongo'ni bortlisidan 2006-yilda ishlab chiqargan akalar. Gazel biznes ishqibozlariga mana 2015-yilda ishlab chiqargan aziz obunachilar. Hyundai Porter tepasida rejestratori boridan. Assalomu alaykum aziz obunachilar. Sizlarga juda ajoyib yangiliklar yetkazishda davom etamiz. Endi bundan bu yog'iga China Motors'da gurzovoy texnikalar oldin kirib kelardi. Endi bunga qo'shimcha qilib elektromobillar, passajirli avtomobillar, ya'ni 11 va undan tashqari 21 o'rindiqli jak avtomobillari ham kirib keladi. Eng qizig'i zavodskoy metalli, faf so'raganlarga, shturkali elektromobil so'raganlarga elektromobillar, spes texnikalar, xullas barcha turdagi texnikalar kirib keladi. Mashinalarimizni zakazlar qabul qilinishni boshladi. Ekranda ko'rib turgan nomerlarga bemalol qo'ng'iroq qilib, Afsona TV'dan chiqdik desalaring, albatta sizlarga skidkalar qilib beradi. Shoshilamiz, hammaga omad tilaymiz. Mashinalar sizlarni kutmoqda. 97 Mercedes Vito aka. Passajirmi bu? 2008 Vito'yu bu ha? Vito bu. Mercedes Vito ishqibozlariga. Bongo ishqibozlariga 2012-yilda ishlab chiqarilgan Kia Bongo 1 tonnalik tepasida. Barchaga assalomu alaykum aziz obunachilar. Albatta, bugun noodatiy video, ya'ni Samarqand mashina bozoriga kelganmiz. Sizlarga chiroyli qilib Hyundai Porter, Kia Bongo undan tashqari Mercedes Vito so'ragan akalarimizga Mercedes Vito'larni ham syomka qildik. Albatta Farg'ona, Andijon, Namangan narxlari bilan bitta solishtirib, bemalol qo'ng'iroq qilib, Afsona TV'dan ko'rdik deb aytsalaring bo'ladi. Hammaga omad tilayman, sog' bo'linglar. Hammaga omad tilayman. Nima deysiz? Buni kommentariyada qoldiramiz akalar. Gazni bosamiz, sog' bo'linglar. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlarida o'z do'konlariga ega bo'lgan Sof savdo internet magazini 8 yildan beri o'z klientlariga xizmat ko'rsatib kelmoqda. Endilikda biz kirib kelayotgan Ramazon oyi munosabati bilan barcha tovarlarimizga skidkalarimizni e'lon qilamiz. Bizning do'konimizda joynamoz, tasbih, Qur'on kitob, do'ppi, shularni xarid qilishingiz mumkin va roza Ramazon oyida ota-onamizni xursand qiladigan ataydan tayyorlangan podarkalarni xarid qilishingiz mumkin. Qolaversa, sog'ligimiz uchun kerakli bo'lgan alxadaya, qorasedan yog'oz, oziq-ovqat, semirtirish, soch soqol chiqarish, bo'y o'stirish mahsulotlarini chegirmalar orqali xarid qilishingiz mumkin. Eng asosiysi, har bir klientimizga addushi podarkalarimiz bor. Bongo ishqibozlariga 2012-yilda ishlab chiqarilgan Kia Bongo 1 tonnalik tepasida refrigeratori bor, metallari bor, balon orqa 13, oldi 15 aka, ha? Yaxshi ekan balon. Kraskasi qanaqa aka? Kraska yo'q, toza mashina. 100 ming yurgan mashina. Ha. 200 talik temir balon. Qancha yuryapti unda? 300 km bemalol yuradi. Motor mo'z, karobka qanaqa, yaxshimi? Bo'ldi. Motor o'zinikimi? 33 talik. Buni 133 talik motorda akalar mana. Xaladeninglari, undan tashqari kujinni bar bor, orqasida joylari, polilari. Xullas ham yo'g'i bor ekan, ha? Mana ko'rishlaring mumkin. Elektriski 2012 mana belgisi deyam. Bu yerda nimasi bor, knopkasi? Bu nimani bajarishini so'ragan insonlar bo'lsa, bu mana bu yerda belingizga tekkizib, kimdir shabalatishi mumkin. Mana shu orqali belga tekkizib yuradi. Shu vazifani bajaradi, to'g'rimi? To'g'ri. Xo'p, balon rasxoti yo'q. Metani bor. Zapaska balonigacha bor, xaladelnik ishlaydi. Bemalol meva-chevani toshib, Toshkentga qatnaysizmi, boshqa joyga qatnaysizmi, yursangiz bo'ladi. Akamiz o'zi minib yurgan mashina ekan. Qani qattiqroq tortish kerak. Xaladelnikni bir tarafi qalin bo'ladi akalar mana. Xaladelnikni eshiklari ham qalin bo'ladi mana. Ikki qavatdan bo'ladi. Mana xaladelnik. Mana pul topib tashiman degan insonlar uchun. Rossiyada yurib, shunaqasini izlab turganlar juda ham ko'p. Bizda to'g'risi Kia Bongo kamroq chiqyapti, lekin sizlarda ko'p ekan. Men Farg'onadan keldim-da-ku. Ikkita zapaskasi bor. Rama kesilganmi, kesilmagan? Kesilmagan, ha, lekin hozir ko'raman-u. Xo'p, necha pul so'rayapsiz? Buni 14,5 deyapmiz, kami bor. 14,5 ming dollar, kami bor. Kelishtirib berasiz. Bozor qancha qildi aka? Bozor hali endi kirib keldi, birinchi bozor chiqdi. Endi kirib keldingiz, birinchi bozor, hali narx bo'lgan yo'q. Balon rasxoti ham yo'q ekan. Qancha puli bor chiqsin aka? Narx sanayman, shtir degan. 14 atrofida chiqsin. 2012 akalar 14 ming dollar pullaring bo'lsa, bemalol qo'ng'iroq qilaverasizlar ekan, kelishtirib beradi. Variant, barter, bank nima bor aka? Yo'q, faqat narx pulga. Mashinaga ham barter qila olmaymiz. Yaxshiroq Devo bo'lsa bir Gentra pentrami, legendarni deydi-yu, ha, pul kerak. Xullas shuning hisobini olingan. Shunga sotilyapti.
Bo'ldi. Motor, mozg, hamma yo'g'i joyda. O'zingiz minib yurgan mashina 2,5 tonna bemalol ko'taradi. Resor qo'shtirilganmi? Resor qo'shtirilgan. Nimani aka? Voyenniy mashinaniki qo'shtirilgan ekan. Resorlari mana, xo'p, dugalarini ko'ryapsizlar. Nima bu kaltagami? Bu o'sha joyiga sal tutilgan. Ha, lekin shu narsani nimasi ancha foyda beradi. Shtobi mana unga tegib rasva qilmaydi aka. Bo'laveradi aka. Qo'ng'iroqlashib kelishib olasiz bo'lmasa aka. Nomeringiz 97lik 611 11 21 raqamiga qo'ng'iroq qilaveradi. Xo'p. Aka. Yili 2008 Vito'yu bu, ha? Vito'bu. Mercedes Vito ishqbozlariga. Xo'p. Ha, tepasi balantidan aytib o'tib ketdi, videoni ko'rishdan oldin. Mana tepasini ko'ringlar, bu zavodskoy, ha? Zavodskoy. Xo'p. Metan qo'yilgan. Motor qanaqa buni aka? 640 o'zini motoriga qo'yilganmi? 646 ekan, metan qo'yilgan mana ustunovka bo'lgan. Nechtalik? Metan. 2 ta 100 talik ekan akalar. 500? 2 ta 100 talikda 500 kilometrgacha yurar ekan. O'zi bag'i ham 505 ming yurib qo'yibdi aka. Magnitofon, konditsionerlari. Konditsioner bormi aka? Bor aka konditsioner. Nimasi? Konditsioner bor. Konditsioner bor, faqat uzilgan. Uzilgan. Ha, kerak yo'q. Samarqand mashina bozoridamiz akalar, bir donda like bosib qo'yamiz. Mana 2 ta 100 talik temir baloni bor ekan, 500 km yurar ekan. Ham balantidan bemalol tepaga chiqib ko'tarilib yursangiz ham bo'ladi. Mercedes Vito minaman deganlarga. Parkovka bor. Mana. Mana balantidan. Biladigan odam kerak. Gaz balonini ko'rsatmaydi mana. Bo'ldi aka, ko'rdim uni. Hamma yog'ini ko'rdim. Balon 50 kg ekan da aka. Balon. Ha, aka bu sezondan chiqarib beradi bemalol. O'zbekistonda yursa bo'ladi. O'zbekistonda yursa bo'ladi. Chet elda yurib bo'lmaydi bunda. Nima bo'lgan aka betiga? Dedim, bitta turbochaga sal qirilgan. Ha, avariya bo'lmagan lekin, ha, kep solmagan demoqchiman-da. Xo'p, nechi pul so'rayapsiz? 12,5 deyapsiz. 12,5 ming dollar. Kami bor. Bozor qancha qildi aka? Bozor endi kelibdi-ku. Birinchi bozor. Narx bo'lgan yo'q. Lekin kelishtirib berasiz xudo xolasa. Ha, barterga kelisha olamizmi? Kelishamiz. Barterga ham kelishaveramiz. Variantgachi? Yo'q, variantga yo'q lekin. Variantga yo'q. Xo'p, nechta tonna bosasiz endi bunga? 2,5 tonnagacha bosgan. 2,5 tonnagacha o'zingiz yuk bosib ko'rgansiz, bemalol ko'taraverasiz. Endi sizlarda perval ja unaqa bo'lsa, bizda baland perval. Pervallarda ham yurganmi 2,5 tonnami? O'tgansiz. O'tganman. Vodiyga ham o'tgansiz, ha? Vodiyga, hamma joyga qatnagan. Bo'laveradi aka. Rasxot yo'q ekanda bo'lmasa. Ozgina shu xadovoy sistemasi bo'lmasa bor. Xadovoy bilan oldiga jichcha polyorka anorka qilsa, mashina yaltillaydi, ha? Telefon nomeringiz? 90lik. 90lik? 502. 502. 77. 77? 67. 67. Aka o'zi qancha qilishdi buni? Nechi pul atrofida qilishdi? Bo'lida qorroq qilib aytinga, qo'ng'iroq qilishadi. Bunga xaridor bor lekin. Xaridori bor, o'zimiz ham deb so'raganlar bilan 11,5 qildi, berganim yo'qdi. 11,5 ga qo'shaganda xullas, ha? Bu Samarqandni qaytanak aka? Jonboy aka. Jonboydan aka mana birodlar. Bitta-bitta loyihni bosib yuborib, bemalol sotib olsangiz bo'ladi. Uzoqdan qarasangiz, sprinterda jasadini ham berib yubor ekan bu baland ekan. Baland 1,80 ichi. 1,80mi? 1,80 bemalol tikka turaman. Men 1,67 man, 1,65 man akalar. Men ustimga bir qarich qo'ysa ham berib yubor ekan mana. 5 kishi o'tiribdi. Balandi 1,80 da mana bemalol birga turaman. Turaman-da 1,76 bo'yim meni. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Bu orqa nimalari ham? Parkovlari bor. Parkovlari bor. Ha, zavodskoy, ha? Kabelini joyi mana bu. Tushursa kabelini. Stopga, chiroqqa bor hamma yo'q. Bo'laveradi aka. Kelishtirasiz bo'lmasa aka. Absolyut qilingan pirjinalari bor, olib qo'yganman. Buni ham qo'shib beraman. Pirjinalarni ham qo'shib berasiz. Qo'shimcha pirjinasi kiyiladigan pirjinalari bor. Bo'ldi. 97 Mercedes Vito aka. Passajirmi bu? Hop. Parkovlari bor ekan mana akalar. Saka diskalar qo'yib qo'ygan, zimniy balon. Zapaskalari bor aka. Mana. Passajirni 3ta, 6ta va 9ta odam oladi. Kategoriya B kategoriya. Min-min hisobda ishlaveradi. Magnitofonni o'chirib qo'ying. Kategoriya D kerak emas. B kategoriyada 8ta odam oladi. 8ta odam.
Şoför bilan 9 ta. Shunaqa ekan. Bu kategoriyani o'zim ketaveradimi? Texmazda nechta mesta yozilgan? Bilmayman. 9 ta o'rin bor. 9 ta. 9 ta. Endi shoferni ham hisoblab yozganda. Aka orqani oching-chi. Mana. Tilni o'zingiz bilasiz-da. Mashinangizda. Nima bu? Propanmi? Propan. Bu zapaskami? Zapaska. Zapaska akalar mana. I propanda yuradi mashina. Tagidami propan? Ha. Nechtali bu? 65 tali. 500 lirami? 600. 600 lirami? 500 bas, 600 km yuradi. Motor qanaqa buni? Motor benzin gaz. Benzin gaz. Nechilik? O'zim ham bilmayman. O'zingiz ham bilmaysiz, ha? Benzin gazga yurar ekan. Ishqoz akalarimiz bizga qo'ng'iroq qilinadi. Qalay endi polvon? Sotyapsiz. Ha, minmaysizmi buni mazza qilib? O'linglari bo'lgan mana. 600 km bitta zaparak ketib yuradi 65 talikda. Propan. 4-chi pokoleniya. 4-chi pokoleniya. Nech pul? 8 deyapsiz, kelishtirib beraman. 8000 dollar. Kelishtirib berasiz. Bu tagini o'zingiz qo'shib qo'yish shaklda mo'l joyda. Ha, qo'shib. 8000 dollar. 6 to'pda. Ha, 6 to'pda. Qanchani ko'rdi bozorda aka? Nech pul narx qilishdi? Narx 6 qildi. 6000 dollar narx qilishdi, bergingiz yo'q. 6 ga qo'shib sotasiz. Telefon nomeringiz? 90lik. 101. 101. 73-13 raqamiga qo'ng'iroq qilinadi. Balon rasxoti yo'q. Diskalar ko'ryapsizlar, mana saka diski. Variant qila olamizmi aka? Kelishsak bo'ladi. Variantga kelishsak bo'ladi, variant qila olamiz. Nechi pul puli bor sizning? Variant. Yarimiga chiqarsin? Yarim. Yarim. 3000. Bo'ldi. 3000 dollar pullaring bo'lsa qo'ng'iroq qilinglar. Motor yaxshi. Javob. Moy rasxoti qilmaydi. Moy rasxoti yo'q. Olidoq odam propanni kuyib yuraveradi. Bo'ldi. B kategoriya ekanlar. O'zi shofyor bilan o'zi 9 ta hisoblanadi. Mana 3, 6, 9 ratiga min-min hisobida ishlaveradi orqasi ham. Bemalol. Ya'ni uzoq yo'llarga yursangiz ham bo'ladi. Akamiz mashinani hamma yo'g'i joyida deyapti. Endi kraskasi bor, barbar aytib ketdi. Minarmon akalarimiz bo'lsa qo'ng'iroq qilasiz. 3000 dollar. Mana pullaring bo'lsa qolgan variant qilib beradi ekan. Bosamiz akalar mana. 2015 yılda ishlab chiqargan aziz obunachilar Hyundai Porter tepasida refrijeratori boridan balonlari yangi ekan hali saka diski magnitofon o'chirib qo'ygan ekan simdan chiqib turgan bo'lsa magnitofonni o'chiring kraskasi qanaqa aka kraska toza toza kraskada magnitofonni o'chiring magnitofonni uzunidan kuzup uzun sababi orqasida joy yo'q hisobiga bort uzun bo'ladi haladan ishlaydi aka 14-15 xo'p assalomu alaykum Kondisionerlari bor. Bor hamma. 33 talik. Starex 33. Motor Starex. Ham metan, ham propan yuradi. Lekin hozirgi momentda o'zini motor bo'lganda 33 talik motor bo'lardi. Balonlar. Kesilmagan ekanlar mana. İkita zapaskası bor mana. Zapaskası joyida, xaladinlik, ikkita projektor ichida. Faqat mini doqa insonlar bo'lsa, qo'ng'iroq qilsa, akalar kelishtirib beradi. Akkumulyator bu yoqqa joylashgan ekan. Bo'ldi. O'zingizning mashinangiz? O'zlaringniki? Ha. Tirikchilik emas. Yo'q. Tirikchilik emas akalar. Nechi pul so'rayapsizlar aka? Balon yangi ekan mana. 14-15, 18 so'rayapsizlar. Nechi pulni ko'rdi aka?
16000 narx qilishgan bermagansiz. 16 ga qo'shib sotasiz. Varianti bormi aka? Faqat naqd pulgami? Faqat naqd pulga ekan. Variant yo'q ekan. Bartergachi mashina bo'lsa, ustiga kelishib, chiroyli qilib bo'lmaydi unga. Kelishsa barterga bo'laveradi. Barterga kelishaveramiz-a. Telefon nomeringiz? 88lik 615 68 00 raqam chiqishaveradi. Nechta tonna bosgan senda aka bunga? 2 tonna. O'zlaring holatlaringlar, menda buyurgansizlar. Lekin 2 tonnadan ortiq yukni ko'taradi. Xaladennik ishlaydi-a? Ishlaydi. Endi bundan bu yog'iga xaladennik so'ragan akalarimiz ko'p. O'sha akalarimiz talablari bilan mana. Bir qo'l mashinami? Koreyadan o'zingiz kelgan. Koreyadan kelgan olganmiz. Ha, o'zimiz olib kelmaganmiz. Lekin o'zlaring olib kelmagansizlar? Konteynerdan kelgan olganmiz. Bo'ldi. Yine neçe? 15. Bu almasken mi deyim ana? Yok. Ne var hangi ekran durup bunda? Kraska bu gam mı? Gözüm göçüne koyun ne yaptın lan? Yok, kraska yok bunda. Yok ha, toza yok, doğru mu? Şimdi bari bir bufer kraska bu gam mı lan? Kraska hesabı geçilemeydi. Prost edeyim ben. Maşina toza. Maşina toza. İşe ne alıyor da kalas ha? İki de metanda kaç yürü yaptı ki? 350 kilometre yürüyordu. 350 kilometre benim ola yürüyordu. Qayerda ki bu aka? 30. Samarqand. Samarqand Toyloq tumani. Toyloqdaki. Bo'ldi aka. Qo'ng'iroq qilishadi bo'lmasa. 2006 yilda ishlab chiqargan akalar, gazel biznes ishqbozlariga mana qo'sh balonli gazel biznes. Bu aka bu Isuzunikini qo'yib qo'yganmisizlar? Ha, yasalgan ha bu. O'shanga o'xshaydi faqat. Bo'ldi. Motorni bitta ko'rishcha aka bilan. Siz shopper mi? Sherigim deng. Bo'ldi. Zimizi motorda. Hop, zimizi motor. Bu dahshati bu aka. 100 bo'ldi davlanadim deb o'tkazib qo'yaversan-da. Aka yo'q. Bo'laveradi. Akalar mana. Moy rasxod qiladimi? Yo'q. Rasxodi yo'q umuman. Moy rasxod yo'q. Zimizi motor. Zavodskoy motor, to'g'rimi? Balonlari yaxshi ekan. Yangi qo'yganmisiz? 100% yangi 6 oy ham ha? Galonkalari bor, 6 oy ham yangi rabochiy mashina akalar. Mana qo'linglar qilib qo'ygan chexol bo'lgan. Endi minarmon akalarimiz bo'lsa qo'ng'iroq qilib kelishib olsangiz bo'ladi. Iloji boricha. Bu benzinda ham yuramaki? Benzinda yurmasa kerak u. Yurmaydi-a? Faqat metan. Ha. Yasakgina yaxshi karbyurator. Tepasiga bu Roman qo'shilganmi aka bu? Qo'shgansizlar-da, to'g'rimi? Mana tepadagi qo'shilganda. Ulangan ekan ha. O'zi zavodskoy mana u bo'ladi. Bunga qo'shilgan ham qo'sh balon, ham qo'sh resor akalar. Ko'proq shunaqa joylarga e'tibor qilsalaring, yutqizmaysizlar. Doska mabodo suvli narsa olib ketmasangiz, suv oqib pastga tushib ketadi, qutulasizlar. Mana. Isuzu forma qilingan, lekin Isuzudan kichkina. Gazel biznes mana. Balon yangi. Endi baquvvatroq bo'ladi-da shunda. Buni metan qo'yamiz deb 45 ta qo'yibdi. Buni ha? Ha. Hozir metan ichida. Metan ichida. Nechtalik u obshi? 4ta 25 talikmi, nechtalik bor-da? 4ta 30 talikmi, 25 talikmi? 30 talik kerak. 30 talik, ha? 4ta 30 talik ekanlar mana. Rabochi, o'zlari meni yurgan mashina, rasxodsiz holatda. Zadimosdan ovoz chiqmaydi. Nechta pul so'rayapsiz? 10 so'rayapsiz, kelishamiz. 10000? 10000 dollar. Kami bor. Mana tayyor holatda akalar. Metanda qancha yuradi endi taxminan aka? Bular datchik ishlamasa kerak, ishlaymi? 250 km yuradi. Nech pulga to'ladi? Nech pulga to'ladi endi bu aka? Uzog'i 100 000 da. Uzog'i 100 000 atrofida to'ladi. 80 000 ga to'ladi. 250 km bemalol yuradi. Demak, bo'laveradi. Xo'p, telefon nomeringiz? 91lik 298 41 raqam chiqishaveradi. Qayerda ki bu aka? Samarqand Urgut. Hozir rasxodsiz nechta tonna bosgansiz? 4 tonna, 3 tonna, qancha? 5 tonna. Moslangan shunga? 5 tonnaga resori ham moslangan ekan. I plus ramasi ham moslangan ekanlar mana. Mana. Zadimoson va chiqmaydi aka, ha? Yo'q. Bu Isuzuniki bas o'zi, ha? Kesib kichinaytirilganmi?
Bo'ldi. Pena blog. Shlaka blog deb qo'ying. Bo'laveradi aka. Barterga ham kelishamizmi aka? Bo'laveradi ha. Yo, variant ham qilib bera olasizmi? Kelishib qolsangiz. Nimaga u ha deyapti, siz yo'q deyapsiz. Kelishib olinglar. Yaxshi-ku, tezroq sotasiz aka. Telefon qilish o'rsin ekanda bo'lmasa. Bo'ldi. Mana akalar. Minormallar bo'lsa faqat qo'ng'iroqlinglar, kelishtirib beradi. Xohlasanglar, yana bitta ham gazel bor. Mana shuncha avtomobil. Ko'pchilik so'rashi mumkin-da, aka, mana 2 qavatli qilib qo'yibsiz. Bu nima sababdan bu 2 qavat? Taxtada o'tirganda bu men hozir suv bo'lsa ham oqib chiqib ketaveradi. Taglis bas-da? Yo, lesmas. Ha, o'zingiz necha tonna bosgansiz bunga? U 5 tonnagacha bosim deyapti. Asosan shlak pena blok tashiyimiz. Asosan pena blok tashiysizlar, 5 tonnagacha yuk tashigansizlar. Bo'laveradi aka, bozorlaring bersin, sog' bo'linglar. Yukli yuk furgon. Dokumentur. Yuk furgon. 2008 mana arzonroq so'ragan akalarimizga Kia Bongo'ni bortlisidan 2008-yilda ishlab chiqarilgan 1 tonnalik temir balonlari bor. Kraskasi qanaqa aka? Petnosi bor, boshqa udar kaltak, unaqa narsa yo'q. Motor 38 talimi? 33 talik. Qo'yilgan ekan, almashgan ekan-da, demak, ha? O'ziniki 38 talik Remen motor bo'ladi, lekin akamiz 33 talik motor qo'ygan. Xo'p. 33 talik. Radnoy motori 26 talik bo'ladi. Radnoy motori 38 talik bo'ladi 2012-gacha. 12 dan yarimidan tepasi 33 talik bo'lib chiqadi. Men prosta aytaman buni. 350 ming yurgan pashta endi aka. Bo'ldi. Chixol orqasida joy. O'zingiz minib yurgansizmi buni aka? Bo'ldi. Akamiz o'zi minib yurgan mashina. Tunkalari qoplangan 100 talikdan 2 tami? Yo, 100 talik emasmi? 2 ta 80 talik. Balonlari yangi shekil aka, ha? Rezinkalar qo'yilgan. Nech tonnaga moslagansiz buni, brat? 3 tonnagacha yuk ko'taradi, shunga moslangan. Bongo 1 tonnalik mana. Bizga qaraganda, chuqta sizlarda ko'p bu mashina, ha? Gap yo'q. Internetda ko'p afsonadami? Afsonani admini mana aka men. Mana. Cha qorong'i bo'lib qolyapti, lekin nisbatan yaxshi. Vodiydagilar bu yoqqa kelib olib ketadi, bu yoqdagilar vodiyga borib olib keladi aka. Xuddi shunday bo'ladi aka. Bu o'zi bozorda qonun qoidasi. Hozir ochilgani yo'qligi hisobiga. Nech pul so'rayapsiz aka? Arzonroq, bo'lidoqonroq qilib 13 ming so'rayapti. 13 ming. Kami bor. Naq puli borga qancha berib yuboramiz aka? Bo'lidoqonroq qilib aytaverasiz. Naq puli borga. Oxiri 12 ming oshiqroq atrofida. 12 ming atrofida. Qo'ng'iroq qilib so'rab kelishtirasiz. 2008 Bongo akalar. 2 ta 80 talik metani bor, balonlari yangi. 12 ga qo'shilsa sotasiz. Telefon nomer 91lik 317 44 45 raqamiga qo'ng'iroq qilaverasizlar, kelishtirib beradi. Hozir Samarqand mashina bozoridamiz. Qayerdiki bu? Samarqand qayerdi? O'zinikimi? Pastqo'rg'on. Pastqo'rg'on tumanininki ekan akalar mana. Motor mos, karobka, zadiy moslar. Yaxshimi aka? Yaxshi. Nech tonna bosgansiz? 2,5 tonna ortamizda sirishdi. 1 tonna takmitalni 2,5 tonna bemalol ko'tarar. Kia Bongo bilasizlar, ramasi ham Hyundai'larga qaraganda nisbatan yaxshi deb o'ylayman. Yana bilmadim. Xo'p, bu yerga nima bo'lgan ekan? Silvagan, xullas. Yo, olganingiz ham shunaqamidi? Ha, shunday. Olganimiz ham shunday. Bu Ag'dan olgansiz buni? Farg'ondan olgansizmi? Yo'q. Buni Surxondaryodan. Surxondaryodan olgansiz. Bo'ldi aka.